dunyo senga hech qachon adolat bermaydi. Eng yaqin do'sting ham bir kun teskari chiqadi. Vaqt o'tib ketadi, hech kim kutib turmaydi. O'zingni kechirsang boshqalar seni kechirmaydi. Pul baxt keltirmaydi, faqat qarzni qo'yib aytiradi. Ko'p bilgan odam ko'p gapirmaydi, jim qoladi. Eng katta xiyonat o'zingga qilgan xiyonat. Eng katta yolg'on o'zingga aytgan yolg'on gaping. Har bir inson hayotda bir marta yiqiladi. Ikkinchi marta yiqilsa bu endi tanlov bo'ladi. Odamlar seni o'zgartirishga urinadi. Ko'p keyin o'zgarganingda seni tanimay qoladi. Yaxshilik qilganing tez unutiladi, yomonlik qilganing esa hech qachon o'chmaydi. Sevgi ko'pincha og'riq bilan keladi, ketganda ham yurakda iz qoldirib ketadi. Har kuni uyg'onish bu allaqachon yutuq, lekin buncha odam buni unutib qo'yadi. Butunlay ota-onang seni yaxshi ko'radi deb o'ylaysan, ular ham o'z dardlarida yashaydi yashirincha. Do'stlar ko'payishi muvaffaqiyat emas hali, yoningda qolganlari haqiqiy muvaffaqiyat. Ko'p gapirgan odam ko'p narsani yashiradi, jim odam esa hamma narsani ko'rib turadi. Hayot bu katta imtihon, savollar og'ir. Eng qiyini sen o'zingni kechira olasanmi? Har bir yara vaqt o'tib bitadi go'yo, lekin izi qoladi, hech qachon yo'qolmaydi. Odamlar seni faqat manfaat uchun yaxshi ko'radi. Foydasiz bo'lib qolsang birdaniga yo'qoladi. Eng katta boylik sog'liq ekan aslida, eng katta qashshoqlik umidsizlik kishida. Har bir ha deganing ming yo'qni keltiradi. Har bir yo'q esa o'zingni saqlab qoladi. O'zingni sevmasang hech kim seni sevmaydi. O'zingni hurmat qilmasang hurmat ham yo'q bo'ladi. Hayotda adolatli emas bo'lishga ham majbur emas. Sen faqat o'zingga adolatli bo'lishing kerak. Oxir oqibat hamma narsa o'tib ketadi. Og'riq ham, baxt ham, odamlar ham yo'q bo'ladi. Faqat o'zing qolasan, yolg'iz o'zing bilan. Va o'sha yolg'izlikdan eng ko'p qo'rqasan. Shuning uchun har kuni o'zingni quchoqla qattiq. Chunki bu dunyoda sendan boshqa hech kim seni chin dildan quchoqlamaydi.